assalomu alaykum assalomu alaykum kanalimiz a'zolari sizlar bilan men ma'murjon do'stlar kir sovun biznesi bilan shug'ullanaman zakaz asosida kir sovun stanokla ham tayyorlab beriladi kir sovun stanogi kir sovun sturujhkasi sovun zakaz bo'yicha tayyorlab beriladi kommentariyada ko'p savollar bo'lyapti shularga javob berishga harakat qilaman kir sovun biznesini boshlasak qancha daromad qilsak bo'ladi degan savol ko'p bo'lyapti rauni biznesini foydasi bitta donasidan 300 so'm 400 yuz so'm foyda qilasiz Uni hamki olaydigan seriga qarab qancha foyda qilasiz, seriyozga bog'liq masalan 8200 ming ikki so'mlik serelidan olsangiz 300 so'm 350 yuz so'm foyda qilasiz bir dona uni qimmat serelini hisobiga kam foyda qilasiz lekin klientingiz zo'r bo'ladi ko'p bo'ladi hmm, sifati yaxshiligini hisobiga yetti ming yetti yarim minglik struchka lardan ishlasangiz besh yuz so'm olti yuz so'm foyda qilasiz lekin klient qilishcha muammoroq bo'ladi siz arzon seriuni hisobiga ko'proq foyda qilasiz lekin klient qilish qiyinroq bo'ladi chunki serieni sifati pastroq bo'ladi shuning uchun maslahatim bu biznesni boshlasalaring o'sha qimmat serielardan ishlashlaringni tavsiya qilaman kir ston stanovkalarni masalan zakaz qilsalaring uch kuncha tayyorlab beriladi vodiy bo'yicha dastavkalarimiz bepul vohaga bo'lsa kelishgan narxlarda qilib beriladi struchkalar ham zakaz bo'yicha tayyorlab beriladi hozir kir ston ustановкani tayyorlash jarayonini ko'rsatamiz ishlash jarayonidan ko'rsatib obunachilarimiznai taqdim etamiz kanalimizda yangilar bo'lsa bizdan uzoqlashmanglar kanalimizga a'zo bo'lib qo'llab quvvatlab layk bosib qo'yasizlar mana navbatdagi sinflarimiz yana tayyor bo'lyapti